assalomu alaykum hurmatli alobot akademiyasining kuzatuvchilari bugun sizlar bilan birgalikda samarali dars qilish to'g'risida suhbatlashamiz adashmasam o'tgan yili yanvar yoki ya dekabr oylarida til olimpiadasi bo'lib o'tdi o'sha olimpiadaga yutuqqa 1 o'ringa televizor 2 o'ringa planshet va 3 o'ringa telefon qo'yildi bu narsani ko'rgandan keyin men o'yladim qarasam o'zim telefonim eski nima qilib bo'lsada mana shu uchinchi o'rinni olishim kerak birinchi va ikkinchi o'rin kerak emas sababi birni olgan taqdirimda ham televizorni ishlatilishi men uchun foydali bo'lmaydi yoki planshet bo'lsa sal hajmi kattaroq va qo'lga ishlatishga noqulay shuning uchun men ko'proq telefon yutishni xohladim uchinchi o'rin bo'lsada shu telefonni yutish yüç uchun eslayman o'sha kuni kechasi uxlamasdan tayyorlanib chiqqanman ikki soat uyqu bo'lganu tonggacha keyin dars bo'lgan natijada shu telefonni yutdik va telefonni hozir ishlatib yuribman buni aytishimdan maqsad nima sababi inson nimanidir mə maqsad qilib harakat qilmasa u biron bir ish harakatni qilishda rag'bat sezmaydi men telefonni yutish uchun o'sha o'z ikkinchi bir chet tilimni yanada bir yaxshilash uchun harakat qilib dars qildim va bu buning natijasia samarasi telefon bo'ldi lekin bunaqa musobaqalar bo'lmaganda yoki bunaqa holatlar yutuqli holatlar bo'lmaganda inson qanday qilib darsga o'zini qiziqtira olishi rag'batlantira olishi mumkin degan savol tug'ilishi tabiiy ushbu o'rinda hozirgi kundagi o'quvchilarimiz ikki narsani tanlashadi birinchisi o'quv markazlarga borishadi o'quv markazga borishining sababi u yerda o'qituvchini majburlashi bor agar dars qilmasa jazoladi shu kabi majburlash natijasida ular o'quv markazga borishadi ko'pchiligidan eshitganman biz qattiq qo'l o'qituvchini xohlaymiz chunki ko'proq dars qilmoqchimiz agar dars qilmasak u bizni majburlab bo'lsa-da de, o'qitadi deydi a ikkinchisi esa biron bir narsani maqsad qilib insonni o'zi harakat qilish masalan men bir oydan keyin sifr imtihoniga topshiraman va shuning uchun tinimsiz harakat qilishim kerak agar topshir o'qishim yaxshi bo'lmasa kirolmayman endi mana shu narsani rejalashtirilishi bor masalan agar insonda kun reja tartibi bo'lmasa biron bir narsaga ulgurishi qiyin chunki hozirgi yigirma birinchi asr davrida insonni hayoli juda tez chalg'iydi telefonga kirsa bo'ldi telegram facebook whatsappdan kelgan xabarlarga qarab sho'nib kirib ketadiyu dars tar bir tarafda qolib ketadi chunki ba'zi bir holatlarda -ta darsda internet darsdagi ma'lumotlarni topish uchun internetdan foydalanmasa bo'lmaydi endi gapni qisqa qilib asosiy maqsadga o'tsak o'quv markaziga borishga sharoiti yo'q bo'lganlar uchun majburlov qanday bo'ladi masalan o'zimga kelsak oilaviy sharoitimiz to'g'ri kelmaganligi uchun bundan to'rt yo besh yil oldin men o'quv markazlarga borolmaganman shuni hisobiga menda kimdir majburlab turishi kerak edi nimadir ish qilishligim uchun shu holatda men jadval degan narsani o'zim uchun kashf qildim balkim bu narsa oldindan ham bordir yana ham kim bilsin quyidagicha qilardi mana shu jadval meni kunlik nima qilishimni belgilab berardi va agar qilmasam men bunday o'yin kulgi televizor musiqa boshqa narsalarga xayolimni chalg'itmasligim kerak edi mobodo bo'sh qolib ketdik bo'lsa hafta oxirida majburan bajarilishi kerak bo'lardi masalan deylik siz ingliz tilini o'rganyapsiz bevon darajadasiz va vazifalar belgilab olishingiz kerak kitoblar tayyor masalan belgilab olardim men destination derdim destination b 1 hisoblab chiqaman destination b 1 de ni necha oyda tugatishim kerak masalan agar destination b 1 oneni uch oyda tugatmoqchi bo'lsam men kunlik 8 betdan o'qishim kerak yozib qo'yaman 8 bet deb endi pastga tushaman destination b one ketdi endi men kunlik oltmishta so'z yodlasam bir oyda bir ming sakkiz yuzta bo'ladi shuni hisobini olaman oltmishta so'z yodlash deb yozaman keyin so'z takrorlanmasa esdan chiqadi lekin so'zda ikki hissa ko'p takrorlanishi kerak chunki 60 ta so'z yodlasam 60 ta so'z takrorlansa, nomutanosib bo'lib qoladi agar men shu takrorlashni 120 ta so'z desam bir marta yodlab kelgan narsamni ikki marta takrorlab olishim mumkin so'z xotiramda mustahkam qoladi yozardim so'z yodlash deb bo'ldiya keyingisi bir asar sotib olgundim 10 ming so'mga nomi Treasure islands edi xazinalar oroli edi shuni xazinalar oroli deb ta yangi so'z chiqqunga qadar matnni o'qirdim tushunish uchun bu keyingi topshiriq qisqa qilamiz endi mana bu yerga vazifalar deb yozaman sana qo'yib chiqardim masalan bugun sana yettinchi oktyabr tepada oktyabr degan yozuv boladi yetti sakkiz to'qqiz o'n masalan deylik endi yettinchi oktyabr juma sakkizinchi oktyabr shanba to'qqizinchi oktyabr yakshanba dam olish kuni hisob kitob bo'ladi agar men destination b1 dan sakkiz bet bajarsam aniq 8 bet bajarsam plus qo'yaman so'z yodlamasam 120 ta so'z takrorlasam plus qo'yaman xazinalar 20 ta so'z yangi so'z chiqqunga qadar o'qidim plus qo'ydim endi 8 kun keldi shanba kuni 8 kuni men 60 ta so'z bajardimu qolganiga vaqtim bo'lmay qoldi mana orada bo'sh qolib ketdi mana bu yakshanba kun hisob kitob bo'lishi kerak masalan distinationbvonda bitta plus turibdi sakkizinchi kunga plus qo'yilmagan demak men buni bajarishim kerak yakshanba kuni dam olish kuni bo'lsada distinationvn bajarish uchun plus ishlayman va mana bu yerga bajarildi deb keyin ikki raqamini qo'yib haftada 6 kun bor siz 6 qo'yasiz jadval asosida dars qilish mana shu tartibda amalga oshiriladi yuqorida ham aytdik biron bir narsani reja qilib olmasak ishimizda unum bo'lmaydi masalan hozirda o'zim o'quv markazda ishlashim o'qishga borib kelishimni hisobga olsak alohida o'quv markazdagi topshiriqlar va institutda beriladigan vazifalardan tashqari shu kabi vazifalardan sakkizta yo oltitasini qilishga ham vaqt topiladi va bundan tashqari boshqa bir mustaqil ravishda bajarayotgan ishlarimga ham vaqt topiladi bu narsa sizga vaqtingizni samarali tashkillashtirishga va darsni o'z vaqtida qilib borishingizga yordam beradi mana shu tartibda tuzilgan jadvalingiz har uch haftada yangilansin yangi qo'shimcha topshiriqlar qo'shilsin yoki biron biri tugagan bo'lsa o'rniga o'rin boshqa bir vazifani kiritish orqali mana shu tartibda vazifalarni bajarib borish siz uchun foydali bo'ladi bu narsani daftarga tutgan ma'qul o'n ikki varaqlik daftarlarga ikki ming yigirma ikkinchi yil uchun vazifalar jadvali deb yozib tutsangiz bo'ladi jadval tariqasida chizib chunki kompyuter yoki telefon xalaqit beruvchi narsalar oson bo'lsada ishlatilishi daftar ma'qulroq chunki u har doim yoningizda olib yursa bo'ladi agar sizga aytgan tavsiyalarimiz ko'rsatmalarimiz manzur kelgan bo'lsa videoga layk like tugmachasini bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat